Zokirjon domlamiz Andijondagi hazratni yaqinlaridan shu kishi aytib bergandilar. Shu talabalik paytimizda hazrat doim yonlarida kitob olib yurardilar. Bu o'sha madrasa ma'haddagi davrlar. 20 atrofida bo'lgan paytlar. Qo'yinlarida doim kitob bo'lardi. Menimcha buni u kishi suhbatda ham aytib bergan bo'lsa kerak o'zi asli hazrat haqidagi suhbatda. Xotirlash suhbatida. Qo'yinlarida doim kitob yurardi. Dars tugashi bilan 10 daqiqa, 15 daqiqa tanaffusga hamma gurr etib tashqariga chiqib ketardi. Shunda Shayx Muhammad Sodiq yonlaridan shundoq kitobni chiqarib o'qib ketardi. Yana dars boshlanib, ustoz kirib dars boshlaganda qo'yniga solib qo'yardi. Yana tanaffusda olib yana o'qirdi. Azon aytsa masjidga chiqardik. Masjidga chiqib, iqomagacha, takbirgacha gohida kutib o'tirilardi 10 daqiqa, 5 daqiqa. Hamma masalan deylik, ko'pchilik iqoma aytganda kiraman deb tashqarida turadi. Ichkariga kirgan odam ham masalan zikr bilan boshqa bilan mashg'ul bo'ladi. Shunda ham Shayx Muhammad Sodiq yonlaridan kitobni chiqarib kelgan joydan mutolaa qilardi. Har 2-3 kunda bitta kitob almashtirardi. Yurgan yo'llarda hatto tanaffusda tanaffus olmaganlar. Forslarni bir Farsi zaban ulamolarining bir baytlari bor. Har ki tahsil ro kunat ta'til qari'u doimo buvat tahsil yoki qari'u doimo buvat ta'til. Kim tahsilni ta'tilga aylantirib olsa, kim kitob o'qishni dam olishga aylantirib olsa o'zi uchun u bori qiladigan ishi bir dam olish bo'ladi. Hazrat shunday bo'lganlar. Ya'ni kitob o'qishni o'zini tahsilni ta'tilga o'tla, ya'ni dam olishga aylantirib olgan ekanlar. Tanaffus vaqtida hamma dam oladi. O'qishi o'sha vaqtda ham mutolaa qilar ekanlar. Mana shu sifatlaridan o'rtoqlari mujtahid deb atashgan o'sha paytda. Kirib kelsalar mujtahid kelyapti. Mujtahid qani, mujtahidga aytinglar. Ismlarini o'rniga mujtahid so'zini tirishqoq degan ma'noda ishlatishgan. Shu bilan birga o'sha sifatlardan kelib chiqqan natija bor. U peshqadamlik. Peshqadam pesh fors tilida oldin degani. Qadam o'zimiz bilgan qadam, ya'ni xutva. Peshqadam degani oldinda yuradigan degani. Ya'ni qadami oldinda. Bu qo'yishlarga sabab vallohu alam men eshitganim o'sha Andijondagi ahli ilmlardan eshitganman. Hazratga tengqur bo'lgan ahli ilmlar Qirg'izistondagi Alovuddin domla aytib berganlar, xosatan Alloh rahmat qilsin Alovuddin Mansur domla. O'sha davrda ahli ilmlar odatda o'sha mutolaaga qiziqqan, ilmga qiziqqan kishilar odatda kitob musobaqasi o'ynashadi. Ya'ni kim ko'p o'qish, yoki bir yangilikni ko'rishsa bir-biriga ilinish bo'ladi. Hatto maqtanish bo'ladi. Falon kitobni o'qidim, xabaringlar bormi? Falon narsa falon fikrda chiqqan ekan, zo'r ekan desa, eshitganlar, "Oh, shunaqami? Bizga ham tavsiya bering yoki biz ham o'sha kitobni olib o'qiylik" degan bir o'zaro bellashuv, musobaqalashuv bo'ladi. O'sha davrda ham ahli ilmlarda, toliblarda shu narsa bo'lgan. Shunda deydilar, Alovuddin Mansur domla aytib bergandilar, "Qachon bir kitobni zikr qilsak, mana kitob bor ekan" desek, Shayx Muhammad Sodiqqa bir yangilik qilib aytamiz desek, o'qib bo'lgan bo'lardi dedi. Qaysi kitobni zikr qilsak, falon kitobni o'qiyapmiz deb aytmoqchi bo'lib, yangilik qilamiz desek, o'shani o'qib bo'lgan bo'lardi doim. Hatto ba'zida biz yo'g'i o'qib bo'ldingizmi deb bir hayratlanib yoki shubhalanib aytsak, "Ha" deb turib, bir bet yarim bet yoddan matnini ham aytib berardim deydi. O kitobda mundoq deyilgan, mundoq deyilgan deb turib, hatto gohida matnini yarim bet yarim bet matnini yoddan aytardi deydi. Mana shu peshqadamliklari shundan Allohu alam nom qo'yishgan keyin, chunki musobaqalashganda doim oldinda turganlar. Buni hazrat odatda birovga o'zini solishtirish bilan qilmaganlar, balki Allohga bo'lgan muhabbatdan va ilmga bo'lgan muhabbatdan tabiiy suratda o'qishda shu narsa hosil bo'lgan. Ana shundan peshqadam bo'lganlar. Peshqadamlik faqat
ilm hosil qilishdagina bo'lmasdan amalda bo'lgan eng muhim joyi shu. Amalda ham peshqadam bo'lganlar haqiqatan bunday qarasangiz ilmni tarqatishda ham ibodatda ham zikrda ham va kishilarga ta'lim berishda ham qaysi sohada ishlagan bo'lsalar, muftiy bo'lganda muftiylikda, deputat bo'lganda deputatlikda, muallim bo'lganda muallimlikda peshqadam bo'lganlar. O'sha ishni qilayotgan boshqalardan muqaddam bo'lganlar doim. Bu mana shu asli o kishidagi o'sha Alloh subhanahu va taolo bergan as-sabiqun as-sabiqun sobiqlik peshqadamlik sifati asli o kishini qalbi ruhiy sifati ekanidan bo'lgan. Qaysi sohaga qadam qo'ygan bo'lsalar, qo'l urgan bo'lsalar, o'shanda peshqadam bo'lib urganlar. Hattoinki mehru muruvvatda ham, hattoinki o'sha muvosat boshqalarga yaxshilik qilishda ham, odamgarchilikda ham, hammasida o'kishining fazilatlari yuzaga chiqqan.